Yangi mashinadan boshladik. Yangi bo'lganda ham o'sha Gentra'ni, o'sha birinchi paysi mexanikasi. Kommentariyada kechagina so'rashgandi, daje telefon qilib ham so'rashgandi. Aka, Gentra'ni yangisi mexanikasi necha pul olyapti bozorda deganlarga mana shu mashinani olib sizlarga narx-navosi, shunga o'xshagan ma'lumotlarni aytamiz. Egalarini o'zlariga telefon qilib, bog'lanib va savdolashib olishlari mumkin bo'ladi. Ko'ringlar, mana hech qanaqa o'zgartirish kiritilmagan 22-yilgi salon holatdagi Gentra. O'rindiqlari qizidigan variantidan ekan. Agar kalit o'zi bo'lsa ko'rsatib qo'yaman desam, kalit yo'q ekan, probegini. Aka, yurgani qancha bo'ldi buni? Salondan uyga, uydan bozorga, shunaqami? O'sha yangi yurmagan, mana bir kilo ham 22, salondan uyga olib chiqishgan, uydan to'g'ri bozorga chiqqan Gentra. Ko'ringlar, yo'llarini ham. Xo'p, endi videoda ko'pam cho'zmayman do'stlar. Endi yangi mashina kraskasini, probegini aytib videoda cho'zishda sizlarning vaqtingizni olishni keragi yo'q. Hozir prema narxini aytaman, nomerlarini aytaman, o'zlariga aloqa qilishlari mumkin bo'ladi. Narxi necha pul aka buni? 13,5. 13,5 kami bor, kelishamiz deyapti. Eshitdingiz bo'lsa 13,5 ming. So'ralish albatta bu sotilish bahosi emas. Realniy har dollarga kelsanglar, mashina tepasida yana savdolashib bekor qilmadigan joyi bor. Xo'p, nomer mana shumi? 99 kodi bilan 359 55 54. Agar bunga cho'mbasanglar, keyingi raqamlari ham bor bu yerda. Ko'rsatasizmi, 359 55 54. Aloqa ichki orasida ishq bozori. 13,5 kelishamiz deyapti. Aziz yurtdoshlar, sizlarga Migrant Auto o'z xizmatlarini taklif etadi. Sankt-Peterburg, Moskva, Krasnodar va Novosibirskdan Toshkent shahriga avtobus va mikroavtobus qatnovini yo'lga qo'ydik. Bizning raqamlarimiz ekraningizda. Ishonchingiz uchun rahmat. Bos, bular soqoli buncha uzun? Rostanamizdanmikimi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr bos. Xo'jayin, bularga rostanam molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, bizani mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bo'ri, ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Toshkentga olib borib berardi tovar. Ayu, sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larni ketkizish, yijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda.